cinsiy a'zolariga butilka tiqqan, bosh miya sohalari ezilib ketgan suyaklar xuddi kak sarafanga suv solib qo'ygandek, boshni ushlasangiz sarafanning ichida suv solingandek bo'lib turibdi. Bu ham kam bo'lib ko'rinib, cinsiy a'zolariga ichida arog'i bor butilkani tiqib. Assalomu alaykum hammaga aziz do'stlar. O'sha katlaklangan ayolning opasi bilan biz hozir gaplashdik. Bizga ovozli xabar tashladi, ya'ni sirlarni ochib tashlagan. Hozir sizlarga ovozli xabarni eshittiraman. Prosto shokka tushasizlar. O'sha gap videoni oxirigacha ko'ramiz va albatta fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizning fikringiz juda ham muhim ahamiyatga ega va ushbu videomiz maksimal tarqalishi uchun bitta donadan like tugmachasini bosib qo'ying va kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'ying. Keyingi videolarimizni o'tkazib olmaysiz. Yana yangiliklar bo'lsa, chiqarib boraman. Men hozir men bu 2 kun oldin kaltaklangan 4 erkak tomonidan jabrlangan ayolning opasiman. Men bu rasmiy ma'lumotlar bo'yicha ko'proq yolg'on ma'lumot ketib qolgan ishqiy munosabatda bo'lganligi deb yolg'on ma'lumot ketgan hech qanaqa ishqiy munosabat emas. Bular kak balojna eri-xotin bo'lib yurishgan. Hech qanaqa unaqa ishqiy munosabat deb kak buyoqda bir buzuq xotinni ustidan gapirganday qilib gapirgan. Lekin buni yigit uyidagilar biladi. Buni butun mahalla biladi, mahalla fuqarolari biladi, qishloq biladi, yakkabog' ahli biladi. 4 yildan beri mana shunaqa yashab kelayotgan mana shu xotinni o'sha eri tomonidan kaltaklangan. Endi bu erkak uylanmagan bola bo'lgan. O'shani uchun men shunchalik uni uylantirib qo'yib, pataha qilib qo'yib boshqa qizga. Endi bu qizni buning hayotidan chiqarib tashlash maqsadida men shu kuyga sop qo'ygan. Iltimos, bunaqa noto'g'ri o'ylamanglar. Men hamma ma'lumotni bilaman. 48 soat men shu bemorning oldida o'zim turdim. Hech qachon bu yolg'on xabarlarga ishonmanglar. Ko'p joyda yolg'on ma'lumotlar ketib qolgan, juda ham ahvoli og'ir, juda ham qattiq kaltaklangan. Daje ayolning jinsiy a'zolariga butilka tiqqan, bosh miya sohalari ezilib ketgan suyaklar xuddi kak sarafanga suv solib qo'ygandek boshni ushlasangiz sarafanning ichida suv solingandek bo'lib turibdi. Iltimos, mana shu 4 erkakni Yusupovlar xonadonida 4 erkakni jinoyat javobgarlikka tortishlarini so'rayman. Bu mana shunaqa qop ketmasin. Har xil ma'lumotlar yuribdi. Hozir buni qo'rqitib olishgan. Umuman intervyu berishni ham xolamayapti bemor. Juda ham qo'rqayapti. Chunki bitta katta hovliga ota-onasidan qolgan hovliga o'zi yashardi. O'shaning uchun qo'rqayapti bu hozir bu xotin ma'lumot berishga qo'rqayapti. Juda ham ko'p jurnalistlar, juda ham ko'p blogerlar borgan. Intervyu bergan bir xil joyiga noto'g'ri gaplar ham ketib qolgan. 4 erkak tomonidan ayovsiz kaltaklangan. Kaltaklangani yetmaganidek sochini olib tashlagan. Bu ham kam bo'lib ko'rinib, jinsiy a'zolariga ichida arog'i bor butilkani tiqib akasi Rustam akasi mana shunaqa qilib zo'rlagan. Bog'lab turib, bog'langan holatda yolong'och holatda kaltaklagan. Zo'rg'a qochib chiqib, 50 metrdan keyin hushdan ketib, mahallaning ichidagi do'kondagi do'konchi 03 chaqirib berib yuborgan banisaga. Juda ham holati og'ir, lekin hamma yoqdan ularni tanish bilishi ko'p ekan. Kip qo'rqitishyapti, hammasidan har xil fikr chiqyapti. Mana shunaqa qilib hozir bemor o'zining fikrini bildirishga qo'rqyapti. Ular nima desa, shularniki to'g'ri deb turibdi. Iltimos, chora ko'rishinglarni so'rayman. Chetda qoldirmanglar.